sinner, whose big is gone. Yes, you give them a sinner, whose big is gone. See, going you against sinner, whose big is gone. Yes, you give them a sinner, whose big is gone. Siz? Rahmat. Telegram grupdagi nima bo'lding? Yana gaz o'qa? Nima? Saflasa bo'tirdi durgan, o'tirib bordi. To'g'ri. U qanaqa bo'ladi o'qa endi? Nolsa qilaveramiz. Ko'ngillar qanaqa chiqadi? Qaydagi zapravka kelib turish kerak. Nima, bilmayman, banka zo'r odamman endi, baribir shaharda. Holat chatoq-ku baribir. Bo'ldi. Yo'q, chiqib bo'ladi endi o'qa, man ko'ngillan chiqib o'z ko'p bo'lib qolsa g'alati bo'ladi-da endi. O'qa 35 mingga quyib beraman. 35 ming? Ha, o'shnam bo'ldi-da. Kuniga 2ta quysam, o'sha 5 soat ketibdi-da, yarim smena ishi bo'lib qoldi-da, 10 soat bir kishi ishlasa, yarim smena ishi bo'lib qoldi-da, ochig'i. Yo, endi hammani hisob qilib har xil, ba'zilar oz topadi, ba'zilar ko'p topadi. Endi bitta moddiy ko'rib pul o'sha 70 ming hisoblab. Endi edi kofe mofe ichiladi, o'zi qoladigan illik qoladi-da o'zimizga. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, mana bir aloqa chiqaman, aka. Ha, mobodo 35 ming qoplab bersa, xo'y desangiz, o'zi bilan, aka. Xo'p.